bu kishi so'rayaptilarki gohida bir ba'zi amallarda qo'shimcha qilamanda nimaga desa qaysidir ishim orqaga ketgan paytda shu rivoji uchun degan niyat qilib bo'lib qoladi keyin sen dunyo uchun namoz o'qiyapsanku taajudga turishga turding lekin ishim rivojlansin deb qilyapsan u bu o'xshamadiku deb shayton yana vasvasa qiladi bu yana shu hayol keladi shu vasvasami boshqami shuni bilish kerakki niyat niyat boshida boshdagisi e'tiborli de olloh uchun deb niyat qilib qalbingizda boshladingizmi undan keyin hayolingizga bir narsalar kelib ketsa parvo qilmang unga quloq un, un, soladigan bo'lsangiz juda qiynalib ketasiz niyatni siz niyatni siz haqiqiy alloh uchunmi boshqachami şey bilish uchun siz uni natijasiga solishtirib ko'ring faraz qiling hozir siz ishingiz yurishib ketib qolsa shu namozni tark qilasizmi qilmaysizmi tark etmaysiz bo'ldi niyatingiz alloh uchun ekan uni o'rtada kelgan yani shaytonni gaplari bas u shaytonni vasvasasi shayton juda usta bo'ladi shayton sizni ro'parangizdan kelib ibodatdan qaytarolmasa o'ndan chapdan keladi nima qilib bo'lsa ham shu yaxshi ishdan to'xtatishsa shuning uchun ulamolar aytganlarki riyo uchun amal tark qilinmaydi qalbingizga riyo kelib qolsa riyo kelib qoldi deb amalni tark qilmaysiz odatan ya'ni gohida tarbiya uchun bo'lishi mumkin lekin odatdan riyo uchun amal tark qilmaydi aksincha amalni ushlab riyoni chiqarasiz chiqarib tashlaysiz qalbingizga o'sha vasvasa kelsa uni haydang lekin amalda davom eting amalni to'xtatmaysiz mana shunda to'g'ri bo'ladi